Shoshmay tur, mashinadan tushib oling. Gapiraver. Xo'sh. Voy, singlim. O'zing nima qilding? Ha, Shu yerga tashlamasangiz bo'lardi. Hozirgina supurgandik. Hozir bir minut. Tushunmadim, siz menga gapiryapsizmi? Sizga gapiryapman. Axir shu yerni hozir tozalab ketdik-ku. Sal bundoq qarang, uyalmaysizmi? Oylik olganingdan keyin tozalaysan-da. Sani ishing ko'p. Ko'rmaysanmi, men bu obodonlashtirishdagilarni o'zicha. Bo'pti. Yaxshimi so'y? Keyinroq Qo'ying. gaplashamiz. O'zi boy bo'lsa ham qalbi tozamas ekanda. Yuring, ketdik. Charchamadingizmi, oyi? Yo'q, bolam. O'zingiz urintirib qo'ymang. Bolam. Yo'q, oyi. O'qishingga ishlatasan. Ishlayapman-ku. Olur, Shart bolam, emas. yaxshi bo'ladi. O'qishingga shartnomangga qo'shib to'laysan, bolam. Sen o'qishing kerak, sening umidlaring katta. Rahmat, oyi. Jonim bola. Oyijon, sizni yaxshi ko'raman. Men ham seni yaxshi ko'raman. Baxtimga sog' bo'ling, oyi. Sen ham meni baxtimga omon bo'l. Yur ketdik, bolam. Mayli meni qiynagin hayot, qiynog'ingga bardosh beraman. Lek onamni qilgin ehtiyot, men onamni yaxshi ko'raman. Dardim bo'lsa kuyungan onam, quvonchimga suyungan onam, mo'niskinam mehribonginam, men onamni yaxshi ko'raman. Onajonim, jonim onam, qo'llaringiz ko'zimga suray. Onajonim, jonim onam, boringizga shukrlar qilay. Tashla meni ming turfa yo'lga, do'lga tashla, so'ng olib cho'lga. Lek qaratma begona qo'lga, men onamni yaxshi ko'raman. Ishlarim ko'p, yo'lda yuraman, yuragimda yashar bir nido. Nima qilsang qil meni biroq, men onamni yaxshi ko'raman. Onajonim, jonim onam, qo'llaringiz ko'zimga suray. Onajonim, jonim onam, boringizga shukrlar qilay. Mayli dard ber, qiynalsin tanam, hayot senga yo'q aslo ginam. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin onam, men onamni yaxshi ko'raman. Hayot senga bitta o'tinchim, onam mening baxtim, quvonchim. Ehtiyot qil mening quvonchim, men onamni yaxshi ko'raman. Onajonim, jonim onam, qo'llaringiz ko'zimga suray. Onajonim, jonim onam, boringizga shukrlar qilay.
Chiroyli joylar ekan. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu sizga. Oyijon, Menga? marhamat. Bu gullar sizga. Bugun qo'shaloq bayram ekanda. Sen o'qishingni bitirganingni nishonlarkanmiz-da. Shunaqa. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Siz duo qilib tursangiz, ishlarim hali zo'r bo'lib ketadi. Hamisha duodaman bolam. Yuring. Jonim bolam. Bu hayotda jim yashaydigan qahramonlar bor. Ular charchaydi, lekin to'xtamaydi. Og'riqni yashiradi, kulguni farzandiga beradi. Tunlari sukutda yig'laydi, kunduzlari esa kuchli bo'ladi. U o'zini emas, farzandining kelajagini tanlaydi. Bu ovoz barcha onalar uchun. Siz ham baxtli bo'lishga loyiqsiz. Chunki siz oddiy emassiz.